Alaykum, yana bir astraji topdik. Bor. Va чётко astraji, toza. Чанд гуфтаси оҷи астражира? Ина номер телефонлari. WhatsApp doray nomeroti? Ha, ina nomerda WhatsApp bor ekan. Dokumenti chi xil? Yasola, короче. Bir yili dokumenti bor ekan. 2000 чанд гуфти? Солшан? 98 сол. 98 yil ekan. Да куҷо гаштаgan mashina? Да Хуҷанд. Xo'jand, Xo'jandda kelgan ekan. Mashina qarang, сбор нормал mashina. Чётко toza mashina. Befoyda telefon qilmasa, aka ukalar, agar интересный bo'lsa, telefon qilasizlar ekan. Shu uy mashina egasi aytyapti. Evet. Mana bu mashina Hijik. Assalomu alaykum, aka. Hijob чанд shid? Чанд? Mana 40 ta ekan. Solish документ ish. Tilla дора, дигараш бошам тамом шуд. Утили bor ekan, dokumenti tugabdi. WhatsApp imo doring da nomrod. Mana shu nomerga telefon qilasizlar. Yana gaplashasiz. Mashin normal состояние, to'rt baloni yangi. Mana. 40 ming somon deyapti, yana savdo bo'ladi ekan. Ko'rsa, balonni чётко. Yana hammasini bitib olingan yo'q, mana yana kelasi mana. Mana чётко mashina, normal mashina. Mana seshka. Mana seshka объем. Объем aya? Assalomu alaykum. Ina объем. Avtomat hamma dokumenti shu xil aka. 6 moh dokument dora, utilizatsiya. 6 oy dokumenti bor, utilizatsiyasi bor ekan. Mana ichi, akalar. Fon toza. Hammasi чётко. Hammasi чётко. Mana ballonlarda kelayotgan bo'lsa, ballonlari yaxshi, toza. Hozir mashina bagajini yopsin, yana orqasini sizga съёмка qilib tashlaymiz, akalar. Чанд гуфти нархи? 75 000. 78 ta, ha? 78 ta deydi, yana Бракка съёмка dora. Dokumentlari misol hammasi bor. Конкретно. Bagajni ko'rding?